alloh insonlarni fitrat qismatlari bilan yaratgan eng komil va sharafli sifatda va chiroyli ko'rinishda bo'lishlari uchun bu sunnat amallarini bajarishga targ'ib qilgan nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar beshta narsa fitratdandir hatna qilish kindik osti tuklarini olish tirnoqlarni olish qo'ltiq tagidagi tuklarni yulish va mo'ylovni qisqartirish fitratlardan biri kindik osti tuklarini qirish buni istehdod deb ataladi temirli bo'lgan vositalarni ishlatilgani uchun olmos yoki pokki kabi uni qirish malham yoki boshqa yo'l bilan ketkazish ham mumkin hatna qilish erkaklar uchun vojibdir va yangi tug'ilgan chaqaloqni yettinchi kunida hatna qilish sunnatdir chunki bitib ketishi oson bo'ladi bola yaxshi holatda katta bo'ladi mo'ylovni qisqartirish yoki qirish bu bilan orastalik tozalik va kofirlardan ajralib turish hosil bo'ladi tirnoqlarni olish ya'ni qisqartirib yurish bunda ham orastalik bo'lishidan tashqari ular ostiga yig'ilib qoluvchi kirlardan tozalanish bo'ladi qo'ltiq osti tuklarini tozalash ularni yulish qirish yoki boshqa yo'llar bilan ketqazish sunnatdir bu bilan poklik va noxush hidlarni yo'qolishi hosil bo'ladi va bu fitrat xislatlariga yana beshta narsa qo'shiladi bular soqolni o'stirish misvok ishlatish burunga suv olib qoqish og'izga suv olib chayqash barmoqlar orasini yuvish istinjo qilish oyisha roziyallohu anha onamizdan kelgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar o'nta narsa fitratdandir mo'ylovni qisqartirish soqolni to'liq qo'yish misvok ishlatish burunga suv olib qoqish tirnoqni olish barmoqlar orasini yuvish qo'ltiq tagidagi tuklarni yulish avrat atrofidagi tuklarni qirish istinjo qilish va og'izga suv olib chayqash